bilasizlarmi, ular hali xalqni qadriga yetmagan bular. Bularga oylik berish va bularni pogonini hali ular ishlab ko'rgan yo'q ular. Pronta ish qilgan yo'q. Ularda o'zini maxfiy ishi bor. U maxfiy ishi menga bog'liq. Men bilan gaplashsin. U oddiy hokim darqasidan quvlab yurish u zamon tugadi. Hokim mani vakilim. Nimaymush? Bitta noinsof, bitta rayonda SMMni boshlig'ini mashinasini abgon qilibdi bitta hokim mashinasi. Borib uni qamab qo'yibdi. Ya kimsan o'zisan? Kimsanga bu vakolat berdi? Seni pogoningda olib tashlayman kerak bo'lsa. Bu zamon o'tib bo'ldi u zamonlar. Surxondaryoda nima uchun menga alam qiladi? Men 13 yil bosh vazir bo'lganman. Men bu yerdagi obstanovkani bilaman. Hokim hech kim emas edi. Hamma viloyat hokimi ularni kabinetida edi. Salgina gap ko'tarsa g'ibat qilib darov ishlab tashlardi. Bu o'g'ri, bu to'g'ri, juda bo'lmasa buni juda bo'lmasa bitta g'ibatni bo'yniga qo'yardi ular. U zamon tugadi. Men birontasiga ishonmayman. Menga birontasining bular ma'lumoti kerak emas. Shuni bilinglar. Ko'kragingni kekib hamma to'rtta rahbar ishlay. Vatan uchun ishlay, xalq uchun. Hech kim emas ular. Ularga bu vakolat bergan odam yo'q hozir. Qancha og'ir bo'lmasa ham bu Surxondaryoga taalluqli bu. Surxondaryoga chirib ketgan bu masalada. Shuning uchun bitta biznesmen kelmagani shu uchun bulardan qo'rqib kelmagan. Keldimi, darrov qamardi. Bu palonchining odami, bu pustonchining odami, bu hokimni pul berayotgan odami. A sen kimsan? Sen pul bermakka olmading g'ulomim degan iplosing.